Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, gruppamizdagilar. Bitta yana yangilik oshxonana borimiz tayyor bo'ldi. Bitta chopqisi, go'sht suvaylari chopgani. Suvakka umuman qaytib bo'lmaydi, yog'irma qilib ishlangan. Hammasini dastalarini bir xilda qilib chotki qilib ishlab qo'yganmiz. Lezvasi abo'yma pachimlidan bo'lgan. Bitta bo'g'izlaydigan pichog'i. Undan keyin yana bitta bo'g'izlaydigan pichog'i. Pichoqlarning lezvasi abo'yma pachimlidan ishlangan. Bunisi go'sht urg'ashga. Bunisi terilash uchun. Mana bitta kichkina meva pichog'i ham bor. Bitta katmoni, bitta chopqisi. O'sha 7 talik nabor. Materiallarni ham juda chiroyli qilib ishlab qo'yganmiz. Uchkalari chinordan ishlangan. O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlarimiz bor. Ism yozdirib berish xizmati bekorga bo'ladi, bepul. Dastavkalarimiz pullik. Bu naborimiz sotuvga tayyor holatda. Kimga shunaqa qiziq naborlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlarimiz bor. Zakaz Telegram kanali orqali bo'ladi.